Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsizlar hammanglar. Bugun sizlar bilan to'shaklarga paxta solib qovuymiz. Bitta qo'shnim paxta to'shaklarni olib chiqib, bo'shmisiz, paxtalar solib qovib berasizmi deb olib chiqqan edi. Chunki 5-6 yil oldin qizini turmushga chiqarayotganda to'rtta to'shagini qovib bergan edim. Shunga qovib bergan edingiz, judayam chiroyli bo'lgan edi, bizga yoqqan edi, hozirgacha ham ishlatyapti devdi. Ha, bo'pti, mayli, qilib beraveraman, bekor ham o'tiribman uyda dedim. Uyda ish ham yo'q o'zi, qornimizga ovqat qilamiz, uylar bir qator уборка qilamiz, bo'ldi. Shuning uchun bekor vaqtim ko'pligi uchun qilib beraveraman dedim. Tashlab chiqib ketdi. Va endi mana bolajonlarimga xonasini ancha yillardan beri bolalarga xona qilamiz, remont qilamiz degan edik. Bu xonani vaqt bo'lmagan edi, chunki Moskvada yurganimiz uchun, kelsak ham ko'p vaqtga kelmaganimiz uchun alohida xona qilmagan edik. Shu xonaga bo'sh turgan edi, to'shaklarim, paxtalarimni shu yerga olib kirib oldim, chunki tashqari issiq, eshik, quyosh tushadi darrovda sahnamizga, огород, daraxtlar yo'q sahnamizda. Shuning uchun shu xonaga olib kirib paxtalarni solishni boshladim. Paxtalarni hammasini chiroyli qilib solib olamiz, chetlariga chiqarib, 1-2 santimetr chiqarib solamiz paxtani. Bo'sh joylariga, yuqa joylariga ham yana solib, tekizlab, qo'limiz bilan ushlab ushlab solib, ikki chekkasidan dumalatib o'rtaga olib kelib olamiz va paxtasi siljib ketmasligi uchun sekingina, muloyimlik bilan to'shagimizni o'ng tarafiga ag'darib olamiz. Chetini mahkam mahkam ushlab ag'darish kerak, bo'lmasam chetlaridan paxta qochib ketadi, chekkalarida paxta yo'q bo'lib qoladi. Shuning uchun siljib ketgan joylarini tekizlaymiz, kam joylariga yana solamiz. Ichlariga kirib chiqib, changga allergiyam bor, zo'rg'a zo'rg'a solib oldim paxtalarni ham. Ko'rib turganingizdek, mana anchasiga soldim, hammasiga почти soldim, mana ikki dona qoldi. Paxtalar solib, hammasini birdaniga terib olamiz, paxta solingan joylarini tikib olamiz. Qalingina qilib solaman. Ba'zilar tarozida o'lchab soladi to'shaklarga ham, men o'lchamasdan solaman, qalin qalin qilib. Somsa xamirlarini yog'lab, chiroyli qilib морозилка ga solib qo'ygan edim. Somsa yegimiz kelganda darrovda olib tayyorlayman, ishim oson bo'ladi deb. Mana somsa yegim kelib qolib, tayyorgarlikni boshlab yubordim. Xamirlarim o'zidan tushgungacha to'rg'ashtirib, ichidagi qaylalarni tayyorlab oldim va somsalarimni yoyib chiqdim. Ko'rganingizdek, qatlari judayam chiroyli chiqqan. Muzxonada dam olib tursa, yanayam chiroyli bo'ladi qatlari, qavat qavat bo'lib. Qalampir ham alohida to'rg'ab oldim, chunki bu qalampirli somsalarni yaxshi ko'radi. Albatta qalampir solaman har safar, o'zim ham buvamga qo'shilib yeyman, mazali bo'ladi. Духовка mizni yoqib qo'yib, somsalarimizni tugib olamiz. Qalampirligini uchburchak qilib yoqdim. Qalampiri yo'q, shirinrog'ini boshqacha usulda bekitamiz, ajralib turishi uchun. Shunday qilib listimizga terib olamiz. Hammasini terib olgandan so'ng albatta tuxum sarig'i surkash shart emas. Achchiqqina damlangan pamil choy ham, qora choy ham surkasa chiroyli qip-qizil bo'lib chiqadi. Qora choydan ustilariga surkab, xohishga ko'ra sedana, kunjut sepsanglar bo'ladi. Men sedana sepdim. Sedana bilan ham chiroyli ko'rinadi somsalarimiz. Mana darrovda pishirib ham oldim. Qavatlarini ko'ryapsizlarmi? Judayam chiroyli chiqqan. Sizlar ham albatta bo'sh vaqtinglarda xamirini tayyorlab, морозилка ga solib qo'yinglar. Og'izda eriydigan, kusuragan somsalar bo'ladi. Ovozini eshityapsizlarmi? Og'izda eriydigan, kusur kusur bo'lib pishdi. Issiqligi uchun zo'rg'a sindiryapman, qo'lni kuydiradi. Issiqligida onajonimga ham solib, o'rab, sovib ulgurmasdan olib borib tashlab keldim. Mahallaga kelin bo'lganman. Ota-onam uyi ham yaqin uyimizga. Va qorinlarni to'ydirib, mana endi to'shaklarimizni qovishni boshladik. Igna bilan to'shagimiz chekkalariga paxtalarni tortib-tortib qovib olamiz. Bo'lmasam qoviyotganda ham siljiydi. To'shaklarni yariyaq qilib o'ntarib qoviyotganda yana siljib. Paxtasi bilasizlar, ishlatgan sari cho'kadi. Shunda chetlari xunuk bo'lib qoladi. Materialni o'zi bo'lib, shuning uchun surib-surib bir tekisda qilib qovib olamiz. Chetlarini bir qator aylantirib olamiz. O'rtalarini keyin oson bo'ladi, darrov-darrovda bo'ladi. Shuning bilan sizlar bilan bugungi videoyimni tamomlayman. Xayrlashamiz. Kelgusi videolargacha sog' va omon bo'ling. Albatta like bosish esdan chiqmasin.